Ayta nima bo'lyapti? Assalomu alaykum, hurmatli Fermauz obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Akalar, ukalar, xudo xolasa bomba video bo'ladi. Videoni birinchi qismi shu bo'ladi. Videoni birinchi qismi. Bittani like bosib qo'yamiz, obuna bo'lmaganlar kanalimizga obuna bo'lib, like'lar bosib qo'yamiz. Farg'ona viloyati Quvvat tumani Anor savxozda fermamiz. Kelaverasizlar, nomerlarimiz yozib qoldiramiz. Telegram, WhatsApp bor. Tojikiston akalarimizga ham, Tojikiston, Qirg'izistonga ham dastavkasi bor. Bir dona olgan odamga vodiy bo'ylab bepul, 2 dona olsa O'zbekiston bo'ylab bepul qilib beramiz dastavkalarni. Muammosi yo'q. Aloqa chiqaringlar tojikistonlik akalarimiz. Aloqa chiqaringlar. Birinchi qorin mollarni haqiqiy gullaridan qo'yib beramiz. Mol gullardan mana. Sementalda ham buldoklardan bor. Aloqa chiqarasizlar. Ammo narxi arzon bas. Narxi arzon bas. 45 milliondan 45 milliondan 47 milliongacha talab olinaveradi shu zagonni ichidan. Ichidan talab olinaveradi. O't beradigan joyi ham bor. Ozgina o't beradigan joyi ham bor. Mana mollar haqiqiy. Bu mollar o'zi buncha etiga yemasa ham bo'lmaydi. U qarang, jonivorlar qarang. Obunachilar, sizlar like bosib tursalar, xudo xolasa ashiga ijoddan to'xtamaymiz. Ekronni urib, kommentariya fikrlaringizni qoldiringlar. Sizlarga qanaqa mollardan kerak, qanaqa mollardan chiqarib beraylik. Mana mollarni orqalaridan ko'rsatib beramiz hozir. Birinchi qismi videoni. Videoni birinchi qismi. Voy joninni sani. Mashalloh, obunachilar. Ichkariga ham kirib ko'rsatib beramiz hozir. Videodan uzoqlashmaysizlar. Mana obunachilar ichkariga ham kirdik. Mana. Mollarni qarang. Hay joninni sani. Nima deyapti bular obunachilar? Nima deyapti? Qaranglar, sifati nima deyapti buni? Sifati. Fermaga oladiganlarga molni qonini ham tekshirib olishni tavsiya qilamiz, qonlarini. Muammosi yo'q, qonidan ham eshitmasdan muammosi yo'q. Mana jonivorlar. Birma-bir ko'rsatib berish. Yurib ko'rsatib beraylik mana. Obunachilar. Cha. Cha. Bu zagonimizda sementallar birinchi qoringa hech lekin 3 dona. Yana ichkarida ham bor. Ishqoziga ichkarida ham bor. Mana. Birinchi qoringa. Molni bo'yi 1.35 plus. 1.35 plus. Birinchi qorin. Jonivor. Moh. Qaranglar. Nima deyapti bu? Ey obunachilar, nima deyapti? Semental haqiqiy 100 talik variantidan. 100 talik. Qoni toza. Qonni kelib tekshirib olaverasizlar. Tuyoqlarni ham, qonini ham tekshirib olaverasizlar. Mana mol so'z kerak. Molimiz xudo xolasa 2 oy atrofida tug'adi. 2 oy 2,5 oyda mana. Jonivorni qaranglar. Nima qilyapsan ham demaydi. Beg'am, o'ta ham beg'am. Jonivorlar. O'ta beg'am bo'ladi sementallar o'zi. Kommentariya fikrlaringizni qoldirib ketaveringlar do'stlar mana. Galishten so'ragan akalarimiz bor mana. 1.55 plus bo'lsin, menga birinchi qorin bo'lsin, fermaga kerak, qoni toza bo'lsin, ishonchli bo'lsin deganlarga mana 2 dona bo'ylari 1.55 plusga olinaveradi. Mollar bir-biridan kuchli. Bir-biridan kuchli. Mollar videoga sig'mayapti mana obunachilar. Mana. Videoga sig'mayapti, dahshat, o'ta ham. Gigantlardan olaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, obunachilar. Qaranglar. Mana 4-chi, 3-chi mentalimiz. Hay jonivorlar. Yurishlarini qaranglar, yurishlarini. Mashalloh deb qo'yinglar, hech kommentariya. Videolarimiz yoqsa, chorva ishqibozlariga poddelisa qilib berasiz videolarimizni. Gaplarimizda, so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Kimga qanaqa mollar kerak bo'lsa, kommentariya yozaveringlar. Kommentariyadan ko'rib, ashunga qarab, ashuna mollarni topib video chiqarib berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoning ikkinchi qismini kutinglar. Bittadan like bosib qo'ying.